Assalomu alaykum, do'stlar. Maki Big Money kanali sizlarga onlayn daromadni cho'qqilariga olib chiqishga harakat qilyapmiz. Yangi yangi saytlarni yoritishda davom etamiz. Albatta, bugungilik sizlarga ko'rsatadigan saytimiz, navbatdagi saytimiz USDT valyutasini ishlaydigan sayt. Bilasiz, USDT hozirgi kunda dollar bilan 1:1 maqomda ketyapti. Daromad qilsangiz arzigulik valyuta. Ushbu sayt ham o'sha aytib o'tganimizdek Tronpeak, Dogepeak, Litepeak saytlari singari bir xil dizaynda, bir xil holatda. Mana ushbu saytda ham kran, har soatda o'yinlari, depozit, вывод hammasi bor. Ko'rib turganingizdek, bu yerda ham savol javoblar bilan daromad qilsangiz bo'ladi. Kran, mana har soatlik kran daromadi ham mavjud. Biz hozir tosh darajasidamiz. 600 tanga USDT valyutasini ishlashimiz mumkin har soatda. Albatta, bunda ham o'yinlar o'ynab darajangizni oshirib borgan saringiz daromadingiz ko'tarilib boradi. Boringki, mana platina darajasiga yetib borgan taqdiringizda ham yaxshigina daromad olishingiz mumkin bo'ladi bir kunda. Do'stlar, bemalol ushbu saytdan ham foydalanib, ushbu saytda ham ishlashingiz mumkin. Albatta, ссылка sini kommentariyada qoldiraman, izohlarda qoldiraman albatta. Videolarimiz yoqayotgan bo'lsa, layk bosib qo'yasiz, kanalimizga a'zo bo'lib qo'ying. Bizni qo'llab-quvvatlaysiz degan umiddamiz. Sog' bo'lasiz.